bo'ldi. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Demak, bugun Hotspot podkastimiz ikkinchi sonini olyapmiz. Demak, bu podkast o'zi aytib o'tganimdek, uchinchi o'zbeklar jamiyatini matbuot xizmatini qoshida tasarrufida ochilgan podkast, lekin u ijodiy mutlaqo erkin. U faqatgina uchinchi o'zbeklar jamiyati bilan hamkorlikda ishlaydi, lekin mavzu tanlashda, suhbatdosh chaqirishda erkin faoliyat yuritadi. Demak, sizlarni ham chaqirdik. Mana uchinchi o'zbeklar jamiyatidan Muhammadjon, men ham baribir u jamiyatda a'zosiman. Shuning uchun men ham bu yerdaman, sizlar bilan suhbatda. Endi bu yerga sizlarni chaqirishimizdan asosiy maqsad shu yangi tashkil qilinayotgan uchinchi o'zbeklar jamiyatini tashqi tomondan ko'rish, tashqi tomondan baho berish, tashqi tomondan ko'rib, uni demak keyingi yo'nalishlarini, misol uchun qisman belgilashda qandaydir so'rovnomaga o'xshagan mazmunda foydalaniladi. Demak, birinchi savollardan boshlayveramiz. Birin-ketin savollarni berib, bemalol javob beraveradi. Savolingizdan oldin ikki og'iz gapim bor, shuni gapirib olaman. Biz faqatgina Chunchon jamiyatini ichida emas, tashqaridagi kuriylarda ham ko'p yurganligimiz uchun bu jamiyat haqida yaxshi yoki yomon fikr bo'lagan bilyapmiz. Kimdir yaxshi gapiryapti, kimdir misol uchun 100 ta odam bo'lsa 100 ta odam zo'r demaydi-da. 50 tasi yaxshi deyish mumkin, 60 tasi yaxshi deyish mumkin, qolgan minus fikr aytadi. Shularni eshitib turib, misol uchun endi mashlar manaqa aka, manaqa holat bo'lyapti ichida degani chiqdi, ya'ni kirishimizga Muhammadjon aka muxolif taraf shuni deganiga yo'q, biz hali bo'lmayapti, yig'ishtirish kerak bu narsani degan maqsadda emas. Shunchaki, misol uchun biz aytgan fikrlar agar plus bo'lsa, yaxshilansa yoki yaxshilansa biz yaxshi ketyapti. Biz aytgan minus taraflar yaxshi tomonga o'zgarsa, bu jamiyat uchun foydali. Yoki biz o'zimiz uchun yoki emas, misol uchun gapirayotganlar bor yoki eshitganlar, minus aytganlar bor, shularning fikrini aytgani chiqdik. Yaxshi. Demak, Muhammadjonga ham yana bir tushuntirib o'taman. O'zim hatto shunaqa odam qidirganman. Endi misol uchun hamma har xil gapirib yuribdi, uni ayta oladigan odam kam. Uni topish ham oson emas. Misol uchun hozir ko'chada ikkitasi gaplashadi-da, bu jamiyat bunaqa deydi. Yuringlar menga mana shu haqida bahslashaylik, men hozir Chunchon jamiyatidan bitta odam chaqiraman desam, yo'q deydi. Demak, bular topganlar iloji boricha men o'zim iltimos qildim bulardan. Tanqidiy tomonlarini topib gapirsanglar, biz javob bersak, misol uchun xato ketayotgan joyimiz bo'lsa, tuzatish imkoniyati bo'ladi. Bular noto'g'ri tushunayotgan yoki boshqalar noto'g'ri tushunayotgan bo'lsa, bu efirga ketadi. Demak, u noto'g'ri tushunayotgan joyini tushuntirib qo'yish imkoniyati paydo bo'ladi. Hammamiz o'z aka-uka, bu muammo yo'q. Fikrlashda farq bo'lgani bilan, lekin aka-ukachilik, birodarchilikda hech qanaqa muammo yo'q. Keyin sizga e'tirozim Chunchon jamiyat a'zolaridan dedingiz-ku. Bu yerda Chunchonda yashayotgan har bitta o'zbek jamiyat a'zosida. Haligi, ya'ni sizlar ikkalovlar Chunchon a'zolari, keyin biz chetdan kelgan bo'lib qoldik. Biz Chunchonda yashayotgan har bitta, misol uchun ertaga bitta O'zbekistondan o'quvchi kelib turib Chunchonga qo'shilsa ham jamiyat a'zosi hisoblanadi. Nimaga? Chunchonda yashayapti. O'zbek, o'z nomi bilan Chunchon o'zbek jamiyati. Shuning uchun haligi faollar desak to'g'ri bo'ladi. Chunchondan kelgan ikkita faol, bu yerda jamiyat shunaqa to'g'ri. Demak, to'g'rilab qo'ygansiz, rahmat. O'zi xato ketibdi. O'zi bu qonunda o'zim yozganman. Shunaqa Chunchonda hamma a'zo, hamma o'zbeklar uni a'zosi deb hisoblaymiz biz. Ular misol uchun o'zini a'zo deb hisoblaydimi, hisoblamaydimi bizga qiziq emas. Bizga qachondir kelib turib yordam kerak desa, bu a'zo deb hisoblanadi-da. Unga misol uchun biz bor imkoniyatimizdan kelib chiqib unga yordam beriladi. To'g'ri aytdingiz. Faollar guruhi bor, alohida u yana bir tushuntirib o'taman. Donorlar bor, donorlar, keyin mas'ullar bor. Shu mas'ullar bilan donorlarni biz faollar deb ataymiz. Demak, tushuntirib faollardan ikki kishi tashrif buyurganmiz. Demak, birinchi savolni boshlayveramiz. Aynan shaxsga qaratmaymiz-da, shu ikkalalariga qaratilib aytilaveradi, bu yoqqa ham qaratib aytilaveradi. Misol uchun kimda javob bo'lsa aytilaveradi. Maxsus joylari kelganda men o'zim to'xtalib siz javob beringchi deyishim mumkin. Demak, birinchi savol. Chunchon o'zbeklar jamiyati deganda siz nimani yoki kimni tushunasiz? Nima xayolingizga keladi Chunchon o'zbeklar jamiyati deganda? Chunchon jamiyati faollar aslida eski kelganiga ancha bo'lgan tajribasi bor. Kelgan yoshlarga yo'l ko'rsatib, qo'llab-quvvatlovchi odamlarni tushunadi.
Demak yaxshi siz uchun chunchun jamiyati deganda demak u kelib kimgadir yordam beryaptimi, kimgadir ko'mak beryaptimi, demak u siz uchun shu chunchun jamiyati deb tushunadi. Yaxshi. Jamiyat bilan bog'liq sizda yaxshi yoki yomon biror xotira bormi? Yaxshimi, yomonmi, qizig'i yo'q, umuman xotira bormi? Shu jamiyat bilan bog'liq. Jamiyatda qilayotgan ishlari hammasi yaxshi. Yoshlarni birlashtiryapti, bir-biri bilan tanishuv bo'lyapti, har xil musobaqalar o'tib, boshqasi. Yomon tarafini hozircha sezmadim. Bironta hodisa yo'qmi? Hech qanday hodisa shu chunchun jamiyati o'zi chunchun jamiyati ochilgandan beri bitta tadbiriga qo'shilganman, ya'ni qo'shilganman, kelganman, ko'rganman futbol bo'lganda. Undan keyin ishlar bilan bo'lib. Futbolda hodisa qattiq yomg'ir yoqqanda ham bolalar ancha qattiq kurashishgan. Ancha esda qolgan. Demak, chunchun jamiyati deganda sizda baribir yaxshi xotira bor, yaxshi bir narsani eslaysiz, yaxshi bir tadbir bo'lgan, qatnashgansiz. Hammamiz bir jamiyat a'zosi. Yaxshi. Keyingisi, umuman olganda sizningcha jamiyat bo'lishi kerakmi o'zi? Chunchunda men ham eshitdim, endi o'zim ham muxolifat bo'lib beraman shekilli, faqat maqtashab, har xil gap yuradi. Misol uchun eshitsangiz, bu jamiyat bo'lsa nima, bo'lmasa nima, jamiyat bo'lishidan oldin bu o'zbeklar yasholmayapti bu yerda degan fikrlar borda. Sizlar shunga nima deb o'ylaysiz? Jamiyat o'zi kerakmi? Jamiyat o'zi hamma joyda kerak bo'ladi. Jamiyat endi bu odamlarni birlashtirib turadigan, kichikroq qilib aytsak, nazorat qilib turadigan joy. Endi jamiyat kerakmi yoki kerak emasmi degan savolimiz u qanaqa jamiyatligiga bog'liq. Jamiyat yaxshi bo'lsa kerakli jamiyat. Agar jamiyat yaxshi olib borolmasa, bo'lmaydigan jamiyat bo'lsa, u bo'lmagani yaxshi. Ya'ni yaxshi jamiyat deganda qanaqa? Misol uchun o'zini nazoratni yaxshi olib boradi. Jamiyat uchun kerakli narsalarni kerakli paytda foydali ishlar qilinadi. Endi bo'lmaydigan jamiyat degani nima qiladi? O'zini vazifalarini suiiste'mol qiladiganlar bo'ladi. Ya'ni jamiyat faollaridan. Jamiyat uchun kerakli, lekin o'ziga yoqmaydi, mumkin qilinmaydi. Shunaqa narsa deydiganlar bo'ladi. Bular minus taraflari bo'ladi. Ya'ni aytmoqchimanki, jamiyat uchun keraklimi, zararmi, lekin menga yoqmaydi bu narsa. Lekin jamiyat uchun qilish kerak bu narsa. Jamiyat albatta kerak. Jamiyat bu shaxsiy jamiyat emas, o'zbek jamiyati. Ya'ni men o'zim shaxsiy jamiyatim bo'lsa, men o'zim qonunni qo'ya olaman. Lekin agar bu o'zbek jamiyatimi, sizlar bo'ldi, u hammani o'xshay olish kerak, hammani fikrini. Birgina inson fikrini o'zgartirib qolish kerak. Jamiyatga takliflarimiz bor. Jamiyat musobaqalar o'tkazyapti. Bu ham kerak, boshida birlashtirib olishga bolalarni. Jamiyat shunaqa qilish kerakki, shu yoshlarni mana shu qora ishlardan olib chiqishga harakatini qilib, hammasi jamiyat katta a'zolari magistr, bakalavrni bitirgan, har qalay professor bo'lib kompaniyani nimani tortib ketadigan bolalar ekanda, bunga qarasam, shu bolalar qilmayotgan ishlariga men hayron qolyapman. Yoshlarni mana bu IT bo'yicha yangi sohalar, trading, usta bolalar bor ekan shu nimada, chunchunda. Shu bolalarga bir yo'naltirib, pul topishni o'rgatib, keyin mana bu bort injeneri bunaqa bor ekan. Samolyotga nimachi? Bort injeneriga tayyorlov, qabullar bo'lyapti ekan, shularga yo'naltirib, yana nima? Shu o'zini rezumisini olib kerak bo'lsa, hunarini rivojlantirishga imkon qilib berib, borib gaplashib, nimalar bilan, haligi kuzoviydir, kimdir konduktordir. Shu yerlarga bir yo'naltirib, yordam qilsa, yana yaxshi bo'ladi. Qandaydir musobaqalar o'tkazish, keyin yordam qilish bilan raqibanda holatga olib kelib qo'ymasdan yo'naltirsa yaxshi bo'lardi deb takliflarimiz ham bor. Sizda nima bor shu? Misol uchun taklifiga nima ayta olasiz? Shu hozir jamiyat nima qilyapti shu? Bizda hozir mamlakat aytgan narsalar deyarli hammasi bo'lib o'tyapti-da. Siz aytgandaqa qiynalmasin bizdan keyin sifatli kadrlarni
hozir yangi kelganlar tilni bilmaydi karischani. Ularga bitta til kursi ochildi, qizlarga alohida, bolalarga alohida. Bolalarga anavi IT yo'nalishi bo'yicha o'qitilayotgan darslar bor. Ulardan ham 5-6 ta bolalar o'zi qiziqib, ya'ni haligi bo'ynidan baylangan it ovga yaramabdi degandaqa hech kimni majburlamaymiz ekanda. Ya'ni bo'layotgan narsalarni hammaga, ya'ni bu Ma'lon akani hozir media tizimi boshlig'i qilib qo'ygan, bo'lgan o'zi akamiz. Ashini mana shu media orqali sekin-sekin tushuntirib ketadi. Endi men qisqacha aytib o'taman, to'g'ri o'rinli savol bo'ldi. Tanqid deb qabul qilsak ham bo'ladi. Faqat misol uchun jamiyat faqatgina tadbirlar, shu futbol musobaqalar uyushtiravermasdan, yig'ilishlar uyushtiravermasdan maxsus bir yo'nalishlarda ham shu yoshlarni tayyorlab, shu kelajakdagi kasblarga tayyorlab o'qitib, shunaqa narsalar qilish kerak deyapti. U to'g'ri, endi hozir jamiyatimiz o'ta hali rivojlanib pikka chiqqani yo'q, eng baland nuqtasiga chiqqani yo'q. Qo'ldan kelgancha iloji boricha qilyapmiz. Endi boshlanishiga nafaqat boshlanishi, bundan keyin ham davom etadi. Asosiy yo'nalishimiz insonlarni misol uchun ma'naviyati bilan ham shug'ullanishda. Bu tadbirlardan maqsad ash kuni kelib turib deb baqir-chaqir qilib, zo'r qilib ketkizib yuborish emas. Misol uchun u kuni kelgan odam qandaydir bir o'ziga manfaatli bitta jamoaga qo'shilib ketish kerak. Misol uchun futbol musobaqa qiladigan bo'lsak, futbolga qiziqadiganlar o'zaro tanishish kerak. Tanishib turib, bir haftada bir, 2 haftada bir futbol o'ynash kerak. Shaxmat musobaqa qildikmi, shaxmatga qiziqadiganlar o'zlari bir yo'nalish qilib turib, bitta guruh qilib turib o'ynash kerak. Uni bo'ladi. hozir Shahzodbek buni ustida klublar yaratdi. Buni ustida ishlayapti. Misol uchun sun'iy bo'lsa ham haligini oshirishga harakat qilyapti. Sen qiziqasanmi deb shaxmatdan keyin shaxmatchilar guruhi tashkil qilib qo'ydi. Shunga o'xshagan narsalar ketyapti. Endi bundan maqsad shu yoshlarni ma'naviyati bilan shug'ullanishda, misol uchun ularda shunaqa sog'lom turmush tarzidagi hobbi deydimmi, qiziqishlar, shunaqa odam, haqiqiy odamlar bilan yuzma-yuz ko'rib suhbatlashish, shunaqa narsalarga o'rgatmasa, hozir yoshlar endi hammasi uydan endi kelgan, ularda suhbatlashishga odam kerak. Nima qiladi? Telefon, eng zo'ri telefon. Shunday TikTokga kiradi. Har xil oqimlarga qo'shilishi mumkin. Necha o'rganini bilmaydi. TikTokda haligi bo'lar bo'lmas yo'q odamlar bilan og'ziga kelganini gapiradi, ma'naviyati buziladi, hali real haqiqiy hayotdan uzilib qoladi. Endi keyingi masala faqat haligi biror nimani o'rgatish masalasida hozir ichki jarayon menimcha yaxshi ketyapti. Hozir jamiyatimiz ichida misol uchun qiziqadigan shunaqa ishlarga qiziqadiganlarni kelinglar deyapmiz. Taklif ham qilib qo'yamiz. Imkoni borlar kelyapti. Endi biz hozir media jamoamiz bor. Media jamoamizda ham 10 taga yaqin odam bor. Endi ular faqat jamiyatga xizmat qilmaydi. Uni ko'rinishi shu, ular jamiyatga xizmat qilayotganda aslida ularning qiziqishi nima edi? Media edi. Jurnalist bo'laman, muxbir bo'laman, mobilograf bo'laman. Endi shu jamiyat bahonasida ularni ham biz doim ishlashga majbur qilyapmiz. Misol uchun bir haftada bitta video bor, misol uchun uni montaj qilish kerak, unga tekst yozish kerak, bu yoqqa taklifnoma yozish kerak, bu yerga tabrik yozish kerak, yoki bo'lmasa mana videoga olishimiz kerak. Shu keladi, shuni o'rganadi, o'z ustida ishlab montaj qiladi. Keyin undan tashqari o'zini kanallari bor shaxsiy. Shu kanallariga misol uchun o'zi kontent yaratadi, asha biz bilan qiziqib qiladi. Misol uchun jamiyat qil degan uchun ham qiziq, ham uni ko'rsatadigan odami bor. Bizga ko'rsatsa zo'r chiqsa, zo'r chiqibdi deb unga rag'bat beradigan odam bor. Agar shu jamiyat bo'lmasa, u misol uchun ertaga qilaman deydi, indinga qilaman deydi. Kim ko'radi, kimga qizig'i bor deydi. Shu yo'sinda ketyapti. Keyinchalik misol uchun jamiyat kengaysa, boshqa odamlar ham hammasi o'zini ustida ishlaydi-da. Ertaga O'zbekistonga borgandan keyin hozir ko'pchilikning gapi nima? Shu Rossiyaga, Koreyaga chiqqanlar nima qiladi deydi? Borib taksichilik qiladi deydi. Nimaga desangiz, umayda qora mehnat qilib o'rganib qo'ygan. Odamlar bilan jamiyat bilan muomala qilishda, o'zaro rivojlanishni esdan chiqarib qo'yganda shu ishga boradi, ishga keladi. Endi shunaqa qilib qo'ysak, endi hozir ko'rinmaydigan narsa bu. 5-10 yildan keyin misol uchun bilinar, O'zbekistonda men mana shunaqa qilganman deb turib qiziqishi bo'lsa, borib O'zbekiston, Koreyada shu ishni qilganman deb Koreyada davom ettirsa, mana bu ham hozir o'zi bilmagan holda odamlar bilan ishlashni o'rganyapti, muammolar hal qilishni o'rganyapti. Shunga qiziqib, ertaga O'zbekistonga borib mo'ysht qila olasam deb taklif kelsa, deydi, men qilib yurgan ishimni zo'r qilaman, hammadan zo'r qilaman deydi. O'zida ham o'sish bo'ladi. Bitta qiziq naqa borda, hozir aytib ketaylik. Bu ko'rgan
kimni aka ukalar ko'rsada, masalan, hokimiyatdan biz vakil bo'lib qoldikda. Hasanboy akani prezident qilishga majbur bo'ldik, majbur bo'lmadik. Unaqa jamiyat tuzgandan keyin sharti bor ekanda, shunaqa shartlari bor. Ochko bal to'plash kerak. Keyin ana ko'ngillilar Said Pongsa degan darsliklar anaqalari borda, ochko beradigan. Shunaqa narsalar xullas vakil bo'lib qoldik. Bu yerda o'zbeklardan men bo'lib qoldim. Tilni bilmasam ham, inglizchani bilmay, pokistonlik Xalifa degan birodar bor, soqollari bor. Shu aka bizni nima bilan, hokimiyat bilan bog'lab bergan inson shu. Bir qator uni ham duo qiladi. Ancha foydasi tegyapti hozirgacha. Xo'p, keyin o'zi bolalarning o'zida qiziqish zo'r. Yangi kelgan bolalarning o'zida, masalan, masjidda Xuftonda ham 10-15 tadan oshiq bolalar keladi. Nimaga qiziqadi? O'zi zo'r fikrini aytadigan bolalar, ya'ni sifatli bolalar zo'r. Bunaqa yosh anaqani davlatlar ham orzu qiladi. Bizda o'ta yosh nimaga yo'naltirsangiz uddalay oladigan yoshlarni. Qizlarni o'tganda musofir oshxonasiga to'xtatib, masjidga kesib yubormaysizlar aka. Qizlarni, ayollarni oshxonani yopib, juma kuni 1-2-3 hafta oldin qizlar ayollarni to'pladida, hamma qizlar, bolalar, ayollar to'plandi, hammasi. To'planib turib bitta lider saylandi. Mana dinimizni, qadriyatimizni o'rgatadigan bitta ayol bo'ldi, keyin o'qish sistemasini olib ketadigan bitta qiz bo'ldi. Ular ham sistema, ya'ni u yerda yordamchisi bor, qo'shimcha. Ya'ni shunaqa bo'ldiki, hozir rostmonasiga birovni aldamoqchi bo'lsa, qizlar hammasi bir-biri bilan aloqa bor. Masalan, shaxsiy, masalan, sizni yo meni aldab ketishi mumkin u qiz, lekin shuni e'lon qilib qo'yish kerak, endi. Shunaqa bitta taklif ham bor aka, qarang. Muammolar bilan asosiy ishlayotgan hokim emasda. Ya'ni ko'p foiz bizni qo'llab-quvvatlayapti. Boshqa shahardan ayollar, keyin o'qishda o'qiyotganlar, sizlar zo'r ish qilib ketyapsizlar deyapti. Ya'ni bizni ko'pchilik qo'llab-quvvatlab, o'zi birgalikda yursak ham bo'laveradi. Birlashsak, albatta. Men emas, ya'ni biz bo'lsak, haqiqatan masalan Yaponiya tarixida ham biz bilan rivojlangan ekanda. Ular men ko'p gapirib olmay. Yaxshi. Keyingi savolga o'tamiz. Endi sizningcha hozirgi jamiyat chunchundagi o'zbeklarga qanday salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin? Nima deb o'ylaysizlar hozirgi jamiyat? Salbiy ta'sir qiladigan hech narsa yo'q. Siz indamay bu yoqdan so'rayman. Hozirgi jamiyat o'zbeklarga salbiy ta'sir, o'zbeklarga qanday salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin? Aksariyatiga ta'sir ko'rsatishi mumkin. Lekin ma'lum bir qismlari bor. Ta'sir ko'rsatgan, ya'ni salbiy ta'sir deganimizda, chunchunda yashayotgan, misol uchun 400 ta 500 ta o'zbek bo'ladimi? Ularda hammasi, ya'ni siz aytganda men jamiyat a'zosiman deb hisoblamaydi. Ya'ni qarshi fikrlar chiqadi, ya'ni ochiq-ochiq aytgan jamiyatning kerak emas demaydi. Qo'ysangchi, nima o'zi yaxshi nima qilyapti videolar chiqadi. Shunaqalar baribir kerak emas deya olmaymiz. Bular ham bitta o'zbek, bitta ovoz bu ham. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Ya'ni bu yerda tizimda ketayotganda u o'zbek jamiyatidagi odam bo'lib qoladi, lekin katta faollashadigan, ya'ni biz bo'ladigan xonaqada u o'zini olib chiqib ketish kerak. Ya'ni bu yerda aka-ukachilik, ya'ni sistemada aka-ukachilik, tog'ajiyan degan narsa bo'lmaydi. Siyosatda tanish bilish aka-uka unaqa narsa yo'q. Masalan, rosta kamiga bu yerda maqsad, mafkura nima? Qadriyatda yaxshi ushlashlik. Bizdan keyin qoladigan jamiyatda zo'r ushlab berishlik. Ya'ni Bilolning aytayotganda shunaqa bolalar bo'lsa, ya'ni o'zini ustida ishlasin. Bu bitta imkoniyat. Masalan, uni bizga foydasi tegsin. Biz unga foydamiz tegsin. Bir-birimizga foydamiz tegib ketaylik. Ya'ni bitta maqol bor, kim tupursa, osmonga tupursa betiga tushadi. O'zi unaqa qilmasin. Ya'ni bu yerda haqiqiy sifatli odamlar hamma biz bo'laylik. Unaqa yomon, unaqa haligi salbiy fikrda, salbiy ta'sir qiladigan, biz uni orqasini kavlamasak, boshqa qilmasak, nima bizga bu xalaq? Bunaqa bo'lishligi g'alati-da, qisqasi. Javobini eshitib olaylik oldin. Balkim jamiyat qilayotgan xatosi bordir bironta misol. Men aytmoqchi bo'lgan gapim, ya'ni u yomon narsa, ular o'z bilganini qilish deb turib chiziqdan nariga chiqarib qo'yish kerak demoqchi emasman. Demoqchimanki, balkim ana shu bola chiziqdan tashqarida yurgan bola, jamiyatda yurgan faollardan tortish mumkin. Bu minus-ku. Ya'ni aytmoqchimanki, o'sha chunchunda yashayotgan o'zbeklar guruhlarga bo'linib qolayotgan bo'lishi ham katta ehtimol bor. Ya'ni faollar, nofaollar, o'qiydiganlar, o'qimaydiganlar, ishlaydiganlar, ishlamaydiganlar. Bor narsa. Yo'q, shunaqa shuni ham yo'lini topish kerak demoqchiman. Ya'ni bu bor narsa deb turib tashab ketaversak, bu ham bitta jamiyatda bitta muammosi. Akalar, bu yerda bitta narsa borki, hech kimni majburlamaymiz.
hech kim boshida aytdimmi, hech kim majburan emas. Ya'ni bu sistemani haqiqiy qadriyat ushlayotgan odamlar birga ketishi mumkin biz yo'l. Ya'ni biz anaqa qilayotgan yo'l. inson huquqlariga ham to'g'ri kelmaydi. Qonunga ham to'g'ri, masalan, vijdonga ham to'g'ri kelmaydi. Hozir bunaqa odamlar bor. Ularda ham ya'ni erkinlik, so'z erkinligi bor, yashash u subyektiv his. yaxshi men endi bu yoq to'g'ri gapiryapti. Misol uchun jamiyatimiz yaxshi rivojlanib ketsa, hozir o'zi rivojlanish yomon emas, zo'r rivojlanyapti. Endi demak bu yerda biz orada bo'shliq bo'lib qolishi mumkin. Misol uchun biz yaxshi tushuntirish ishlarini olib bora olmay qolsak, ularga to'g'ri tushuntira olmasak, ular bilan to'g'ri muomala qilib, to'g'ri munosabatlarni yo'lga qo'yib ola olmasak, misol uchun o'zbeklarda bo'linish kelib chiqishi mumkin. Misol uchun chunki o'zbeklar jamiyati endi boshqa yana bitta odam bo'lishi mumkin. Biz uni misol uchun bizning fikrimizga qo'shilmasa, uni biz alohida guruhga qo'ysak, ular ham bizga dushmanlik ko'zman qarab yuraveradi, biz ham ularga dushmanlik ko'zman qarab yuraveramiz. Shunaqa vaziyat kelib chiqishi mumkin, deyapti. Demak, uni ustida ishlab turib, ular bilan ham doimiy suhbatlar qilib turib, muammo hal qilinadigan muammo bo'lsa, hal qilinib, misol uchun ularni ham fikrini inobatga olib turib, asha to'g'ri gapirayotgan bo'lsa, demak uni hal qilib turib, birlashtirish kerak. Asha gruppovozlik, hali komandavozlik, Har qancha negativ fikrini to'g'ri qabul qilib yo'lga solish kerak. bo'lmasa tushuntirib qo'yish kerak. Misol uchun uni fikri noto'g'ri bo'lsa, tushuntirish kerak. Sen noto'g'ri ketib qolding, sen u bizga bu fikring bilan dushmanlik qilma. Bitta misol keltirib aytaman sizga ham savol bersang, mayli? Qarang. Meni oilam bor. Shunaqa bolalar shunaqa deyapti. Bor narsa hozir faktlari ham bor. Meni oilam bor. Men u bilan yashagim kelmayapti. Men bitta qizni yoqtirib qoldim, men shu bilan yurgim kelyapti. Senlar ishing bo'lmayapsan desa nima deya olasiz? Hech narsa deya olmayman. Ha, mana sizlarga mana shu qarama-qarshi bitta javob. Boshqa savol bering. Endi shu savolga javob ekan. Men hali gapimni tugata olmadim. Shu gap savol shu javobimdan keyin tugata olaman. Omajon akam aytdi. Ya'ni qo'pol qilib aytganda siz aytyapsizki, o'sha zino ishini qilib yuraveraman men. Senlar men bilan ishing bo'lmasin deyapsiz. To'g'ri. Siz unga bo'ynidan sudrab kelib turib, "Men bilan yashaysan" deya olmaysiz. Bunga haqqingiz ham yo'q. Huquqqa ham to'g'ri kelmaydi bu. Nimaga? Biz islomiy davlatda yashamayapmiz. Bu demak, musulmonmiz. Endi uni o'zi bilish kerak-da, men musulmonman deb turib, misol uchun sen musulmon aytadi-yu, Xudodan qo'rq degan so'zga faqat Xudodan qo'rqadiganlar ishonadi deydi-yu. Shuning uchun aytmoqchi bo'lgan gapim, u ming unaqa qiladimi, boshqa qiladimi, siz uni o'zgartira olmaysiz. Siz uni majburlay olmaysiz. Men gapim boshqa edi. O'zgartira olmaysiz-da uni. Endi hali gapirayotgan gapim ko'ksidan, ya'ni ishimiz bo'lmasa ularligi Chunchon jamiyatiga men nima demoqchi bo'ldim. Gapni esdan chiqarib qo'ydim. Men tushunishim bo'yicha bunday qilinadi. U gruppovozlikni oldini olish uchun misol uchun uni ham bir qator tinglanadi. Misol uchun u haq bo'lsa uni yo'liga yurlar. Nohaq bo'lsa mo yo'lga qayt deyiladi. Qaytmasa bilganingni qilu, lekin tashviqotingni qilma bu yerda o'zbeklar ichida uni hammaga ko'rsat, uni qilma. Yoshlar sendan o'rnay olmasin. Bunaqa qilsa ham bo'laverar ekan degan xayol kelib qolmasin. Lekin zarar tegmaydi deb kim javob bera oladi? Yo'q aka, jamiyatda bo'ladigan ishlar hammasi zarar tegadi yoki tegmaydi. Savol mana qayerda? Chunchon o'zbeklar jamiyati boshqalarga qanaqa zarar berishi mumkin edi? Yo'q, bu akani to'g'ri gapiryapti. Haligi voqea zarar bo'layotgan bo'lishi mumkin katta ehtimol bilan. Bizni bolalarni aldab, yosh bolalarni aldab turib, ishga olib chiqib turib, pulini o'zi 5 kunlik, 6 kunligini olib turib, bermayotganlarga, ya'ni menda mavzuda javobi, mavzuda temani o'zi, ssenariy o'zi borligi uchun men javobni qo'ymay ayta olmayman-da. Sizlarga ya'ni savol beryapman-da, ana jurnalistimizga. Xo'p, shunaqalarni qanaqa qilib yo'lga torta olasiz? Lochin aka degan aka pasportini olib qo'ydi. Hech narsa qila olmadi. Nimada bitta qizni ishga olib chiqib turib, 4 kunlik pulini mana 4 kun oldin, 5 kun oldin, bir haftacha bo'lyapti. Bir haftacha oldin 4 kunlik pulini bermadi bitta bola. Lekin olgan. Xo'p, qanday zarar, ya'ni biz unga qanday javob bera olamiz, qanday bir yechim yecha olamiz? Masalan, sizlar aytyapsizlar, hammani
nohaq bo'lsa ham endi uni fikri to'g'ri bo'lsa ketaveramiz, zarar berib yuraversa, ho'kiz gapirib qolsa, yo'q. akani gapidan ma'no shu. Masalan, men shunaqa tushunaman. Mana bunday qilinadi-da. Uni misol uchun o'zimiz bir qator aytiladi. Sen notor yo'ldasan, pulni olmagin. U biz yo'limizga kirmaydigan bo'lsa, biz bitta qila oladigan ishimiz bor. Jamiyat agar rasmiy haqiqatda ro'yxatda o'tadigan bo'lsa, jamiyat nomidan bitta ariza bersak, u bitta fuqarodan ko'ra bitta jamiyatni arizasi baland turadi-da har qayerda. Misol uchun bizni jamiyatimiz Chunchonda ro'yxatdan o'tsa, shuni harakatlari ketyapti. Shuni bitta ariza bersak, bittalik tilni bilmaydigan odam 50 ming pulini oldirib qo'ygan bo'lsa, birov o'zimizga aldab ketgan bo'lsa, u tilni bilmaydigan odam deb politsiyaga borib qanday qilsa, ular ham u yoqqa bor, bu yoqqa bor qo'yaveradi-da. 50 mingga ular ham boshqa qatirmay, uni o'rniga misol uchun biz jamiyat bitta ariza bersa, o'rnida ko'rib beradi. Chunki biz jamiyat ro'yxatdan o'tgan katta odamlar jamiyatida anaqa. O'sha siz aytgan ish to'g'ri yo'l bo'lishi mumkin. Ya'ni unaqa vaziyatlarga siz aytgandek oldimizga tortib turib, amr ma'ruf, ya'ni nimaga bunaqa qilyapsan, noto'g'ri qilyapsan. Ya'ni misol pulini olib qo'ygan bo'lsa, pulini qaytarib ber. Bundan oshna narsa qila olmaymiz yoki urib olmaymiz uni yoki boshqa nima qanday qilib olish mumkin, boshqa yo'li yo'q-da bu yerda. Keyin shu oldingi dafa mana yangi kelganimizda hozir endi jicha boshlanib qolyapti, eshityapmiz. Gruppalarda ham e'lon bo'lyapti. Haligi ishga olib chiqib ustidan yeb olishlar. Shuni ham qattiqroq targ'ib qilib. Aka, uni xudo xolasa, yana gapingiz bo'ldi, ming bor uzr. Uni biz hozir ismigacha borda. Qanaqa ishlaydi ular, qachondan beri necha pul oladi, oldida ishlayotgan hamma ma'lumot bor. Faqat uni ham asha bitta uchi chiqib qolganda shab bo'lamiz, xudo xolasa. Ha, shuni e'lon qilib qo'yib, unaqa urush janjalgacha olib bormasdan e'lon qilib qo'ysa, jamiyat bilib qo'ysa, birga ishga kamroq chiqar, ko'yni ko'targan chiqmay qo'yadi. Zo'r narsa. Shu yerda yana bitta narsani aytib berishim kerak. O'zi mening bunga qo'shilishdan maqsadim ham jamiyat. Misol uchun men boshidan turmaganman, mana bu yoqlar boshlagan jamiyat g'oyasi. Biz ham yaqin bir oyda eshitdik. Bular boshlagan. Endi meni qo'shilishimning sababi, men misol uchun turfa fikrlilar bo'lishini xohlayman. Misol uchun bu yoqda o'zining fikri bor, to'g'ri fikrlari. Endi meni ham o'zim fikrim bor. Endi sizni ham o'zingiz fikr. Sizni ham fikringiz bor. Shular bir yerga qo'shilish kerak. Keyin men yana o'zimni shaxsiy fikrim mana bu yoqda o'zining fikri bor. Meni fikrim va shunga harakat qilaman. Bu yoq o'zining fikri bor. Shu jamiyat shu fikr bo'yicha ketish kerak deb harakat qilaman. Men o'zim fikrimni aytaman. Bu yoq o'zining fikrini aytadi. Shahzodbekda o'zining fikri bor. Kelishib turib jamiyat mukammal bo'ladi. Bitta yo'nalishda ketmaydi. Meni fikrim bo'yicha bu jamiyat jazolovchi institut emas. Bu birlashtiruvchi institut. Birlashtiruvchi hamda yo'naltiruvchi bo'lsa yaxshi. O'zining yo'nalishi bor. Bu yoq o'zinikini ta'riflaydi. Yo biz buni qilamiz deymiz. Shunaqa qilib jamiyat rivojlanadi. Buniki ham qisman bo'ladi, meniki ham qisman bo'ladi. Hasanboy akani noto'g'ri tushunganlar mana shu gapni eshitib olsin, qayta-qayta bu ham kesib yubormang aka, imini. Qayerini? Bu jazolovchi tizim yo kimnidir ustiga chiqib olib boshliqlikni yaxib olgan sistema emas. Sistema. O'tgan safar Hasanboy akaga aytgan haligi o'zidan bir narsa yasab olibdi degan odamlar sal o'zini to'g'rilab olsin, og'ziga ehtiyot bo'lsin. Qisqasi shu. Keyingi savol bo'lsa, cho'zilib ketayotgan bo'lsa, uni ketaverishimiz mumkin. Anaqa zaryadlarimiz yetib qo'ysin. Keyingi savol qisqa valyonda ketaylik. Endi agar jamiyat umuman mavjud bo'lmaganda, bundan kimlar qanday manfaat ko'rgan bo'lardi deb o'ylaysiz? Hozir jamiyat bor, yaxshi ishlab turibdi. Bu bo'lmaganda kim qanaqa manfaat ko'rgan bo'lardi? Men javob beraman. Ya'ni shu boya aytganimizdek firibgarlar boshqa shahardan kelib, birovni pulini aldab, masalan, kimdir odam chaqirib, u kim orqali kelganda 3-4 ta bolalar, haligi terpilalar, shunaqalar bo'lib kashashib ketasiz. Ya'ni hozirgi tizimda shunaqa bolalar foyda ko'radi. Ha, akalar, ukalar, mana shu sistemanida Alloh yo'liga zo'r qilib tuzishimiz kerak. Bizdan keyingi zo'r narsa bo'lib qolishi kerak. Zo'r narsa bo'lib qoladi, xudo xolasa. Bundan foyda oladigan faqat shu insofsizlar. Bu dunyoda ham qattiq javobgarlikka tushadigan odamlar. Ashlar manfaati o'ziga o'zi bizga zarar berib, o'zlarining foydasini qilib ketishi mumkin. Qizlarimizga ham keyin yaxshi nima qilib o'zbek millatini pastga
anaqa tushunmasdan chiroyli bo'lib yurishlarini tayyorlab borsanglar har doim yaxshi Masalan, bo'ladi. qizlarda nimasi bor? Gruppa qilindi, bu klublar qilindi, ular alohida Kichkina bizni Ha. qizimiz bilan teng qizlar ekan shunaqa. Shuni keyin men yana ko'p joyda aytishga harakat qilyapman. U qizlarni komandasi to'g'ri. Bu o'zbek, chunki o'zbeklar jamiyatning tashabbusi bilan qurilgan, lekin hech qanaqa bizda to'g'ridan-to'g'ri aralashish yo'q. Qizlarni yig'ib olib, qizlar nima o'ylayapti, sizlar mu odam buni hal qilsin degan narsa yo'q. Bizlar shu Ayoli borlar. ayoli borlar, shu katta opalar, shularga aytiladi. Misol uchun mana qilsanglar yaxshi bo'ladi deymiz yoki bo'lmasa u bizdan biz aytmasak ham o'zi yaxshi ketyapti. Misol uchun o'zlarini Ha, fikri bor albatta. opalar boshqarib qilyapti. Endi biz ham ularni sal rag'batlantirishga harakat qilib turibmiz. Singilimiz qatori qizlarda endi hammamiz boshimizni egib qo'yish hech gap emas u qizlar. keyin bitta gap ketdi. Bitta bola bilan ishga chiqdik. Bu tizim boshlanishdan oldin yozda yo bahorda edi bu gap. Keyin biz shunaqa qizlarga yordam beradi, ana go'sht tarqatib, o'tganlar ham ehson qilib turasiz deydi. Bu narsadan u bolani xabari bor. Albatta zaifa ular Ha, har doim yordam men beradi. bitta narsa aytdim. U bola aytgandan keyin aytdim, aka sizlar bu narsani eplolmaysizlar. Ota-onasi eplolmagan narsani sizlar eplolmaysizlar. Bu qizlar sizlarning oldinglarda boshqacha, ko'chadagi bolalar bilan boshqacha qo'pol qilayotganda iplos yuribdi deganida. Endi ota-onasi jo'natverdi. Nima endi bu yerga kelib bizni orimiz, nomusimiz bo'ldi-da. Shu narsani anglamagan bolaga men iloji boricha tushuntirishga harakat qildim. Uka, seni singling yo senga shunaqa xotin tushib qolsa nima qilasan? Yeb qo'ysang qo'pol qilib aytgan. Or nomus, aka. Mana kecha kuni ham menga skrinshot keldi, 3 ta qizdan. Men o'zim bilan kerak bo'lsa yurgan bolalar ham mana shunaqa ish qilganda. Keyin chiroyli tushuntirdik, zapis qildik. Aka, boshim bilan javob beraman. Agar bironta biror marta qiz bilan ko'rsangiz dedi. Qizlar ustida garov yeyotgan bolalar bor. O qizni yedirib ber, 1 million beraman deganlar bor. Qizlar hamma yo'lda aytib turibdi. Ya'ni biz orimiz, nomusimizda endi begona u ota-onasi bu yoqqa jo'natgani bilan ota-onasi unga javob beradi. Keyin yoshlar yoshda hozir Yosh. qoni qizigan O'tish davrida. o'tish davrida bunaqa bu qizlar bizni orimizligini tushunmagan bolalar hammasi. Qizlar ham bu narsani tushunib olmaydi-da. Tushunib Boshida hamma xato qiladi, bolalar ham qizlar ham xato qilgan, biz ham xato qilganmiz. O'zimizdan shu davrdan o'tganmiz ularni Mana bilamiz. jamiyat nimaga kerak degan savolga javob. Bir-birimizga foydamiz tegishi kerak. Albatta. Yaxshi. Buyog'ichi omma rasa Uzoq ketyapti. undan ham rasa bir-birimiz fikrimizga tushib ketyapti. Sal debat bo'lmayapti, qarshi fikr bo'lmayapti. Yaxshi, Muxolifatda bitta nozik tomoni bor-da. O'zini bitta negativ fikri bilan kelar ekan, bu yoqdagi to'g'ri fikr, endi qanchalik to'g'ri noto'g'ri, shuni ma'qullab ketaverar ekan. Ya'ni men ona Fikratni ko'raman, domlalarni kuzataman, shu bahslar ko'rganda oxirida shu negativ fikrchidagilar ham o'zi to'g'ri deb turib bu yoqqa keladi inshaalloh. Kelsin. Ya'ni bu yerda boshida men degan narsa yo'q. chaqirishdan maqsad ham shu-da, to'g'rilash. Bu jazolovchi, aka zo'r so'z ishlatdi, jazolovchi tizim emas. Yaxshi, zo'r blitz savollarga kelyapmiz endi. Bering, Agar sizga jamiyatdan biror vazifa yoki mas'uliyat berilganda qaysi vazifani bajarishni xohlardingiz? Misol uchun siz jamiyatga qo'shildinglar, sizlarga bitta vazifa olish majburiy. Nimani qilasizlar? Qaysi vazifani bajarasizlar deyilsa, endi olmaslikni iloji yo'q bo'lsa, qaysi vazifani olardinglar? Hamma o'zini tajribasidan kelib chiqib olgani yaxshi deyman. Xuddi Aynan sizlarda yo'nalishinglarda ikkalanglar qisqa va lo'nda qaysi vazifani bajargan bo'lardingiz? biz o'zimiz qilib yurgan ishimiz tajribamizdan kelib chiqib aytganda shu biznesga yo'naltirib bolalarni pul topishni o'rgatishga ko'proq o'rgatadigan mas'uliyatni bo'ynimizga olollar. Siz Men o'zim ham ko'p media sohasiga qiziqqanligim uchun sizdan ketgan bo'ladi. siz media sohasidasiz bugundan. Siz ham qanday g'oyalar bo'lsa, uni ham amalga oshirishga harakat qilamiz. Endi meni Men ishim aytdim-ku. o'tadigan media. Yangi anaqalarga yo'naltirish kerak bolalarni. Bu planni aytaman. Uni yaxshilab demak o'ylab anaqa qilsangiz, berish kerak sizga shu yo'nalishda. Endi jamiyatning hozirgi faoliyatida sizni eng ko'p qiynayotgan yoki yoqmayotgan jihatlar nimalar? Hozirgi faoliyatda nima sizlarni eng ko'p qiynayapti? Mana shuni o'zgartirsa zo'r ketardi jamiyat deyotgan jihatinglar qaysi?
savollar qisqa bo'lib unda aytib ketaverlar. Ular nimaga deb birov so'ramaydi. Men podkast boshida aytganim, ya'ni aytgan bo'lsin, esida qolgan bo'lsa, men sizlar jamiyatda ichida yurganlar uchun, faollar ichida tashqaridagi narsalar ko'rinmaydi-da. Tashqaridagilar bilan ko'pchilik yurganligimiz uchun, boshqa qilganligimiz uchun endi ora-churada bir yoqqa ketgan boshlangan quloqqa chalinib qoladi-da. Misol uchun endi u narsani men o'zim misol uchun bu narsa yomon demoqchi emasman. Endi aytmoqchi bo'layotganim, faollik jamiyat misol uchun rivojlanib ketyapti, hamma narsa nazoratga olinyapti. Muhammadjon akam aytgandek, haligi firibgarligini qilolmayapti. To'g'ri kelgan ishni qiladiganlar to'g'ri kelgan ishni qilolmayapti. Mana shunaqa qilayotgan insonlarga, ya'ni jamiyatda faolligi yoqmayapti. Sizga aynan nima yoqmayapti? Men realni eshitib turganim, men realni o'zim suhbatda bo'lganimda, Sizga nima yoqmayapti? Shunday gapiring. Menga yoqmayotgan narsa. Yaxshi. Nima yaxshimi hammasi? Hammasi yaxshi. Bekor kelibsizlar, menga muxolifat kerak-da. Yaxshi. Hozirgi jamiyatning kuchli tomonlari nimalardan iborat deb hisoblaysiz? Nimasi zo'r ketyapti? Mana shu qoyillatib qo'yishyapti shu jamiyat shu ishda degan. aka hokimiyatimiz orqali hokimiyat bor, shuni aytib qo'ying. Ya'ni shuncha hokimiyati bunaqa Emas, soxtakorlik qilmang-da, o'zlari aytsin. Nima zo'r ketyapti? Zo'r ketayotganimi? Nima zo'r ketyapti deb o'ylaysizlar? Tajribasi bor odamlar yig'ilgan, jamiyat a'zolari yosh, ularni boshqarib yo'lga solsa, xudo xohlasa, bundan ham kuchli, yaxshi natijalarga erishadi. Kelajagi bor deb o'ylayman. Yig'am aylantiryapti. Ayting, bitta ayting. Mana shu yo'nal zo'r jamiyatda zo'r ketayotgan ishlardan bittasi, misol uchun shaxmat musobaqasi qilamiz dedimi? Zo'r o'tkazdi. Haligi inglizchada perfect deydi. Zo'r bo'ldi. Hali chala-chuppa bo'lmadi. Voy bu unaqa bo'lib qoldi, bunaqa bo'lib qoldi yoki bunaqa bo'lmadi-da. Haligi tashkil ishlari yaxshi bo'ldi. Prizlari ham yo'qdi. Ya'ni hamma taraflama o'ylanganda, sovg'a o'ylangan, beriladigan narsalar, vaqt, chegara hamma yo'q, joy-joyiga qilingan. Yaxshi. Keyingisi. Endi jamiyatimiz sizningcha qaysi sohalarda o'zbeklarga yordam bera oladi? Buni tashab ketamiz. Ko'p qaytargan. Buni ham tashab ketamiz. Mana jamiyat rahbarlari yoki mas'ul shaxslarga qo'yilishi kerak bo'lgan eng muhim talablar nimalar deb o'ylaysizlar? Mana shu talabni oldin qo'yib qo'yish kerak mas'ullarga deydigan talablar qaysi? Nima talab qo'yish kerak? Faollarga talablarda. Eng kerakli talablardan biri ikkitadan aytinglar. Kichik so'zlar. Ayting bu. Aka, jamiyat bu jamiyatda yuqorida aytganimdek shaxsiy guruh emas. Bu jamiyat uchun nima kerakli bo'lsa, labba deb shay turish kerak. Endi jamiyatga endi faollar ichida majlislarda bo'lmaganligim uchun u yerda qanaqa vaziyat bilmayman. Endi men masalan birorta jamiyat qurishdan oldin mana shunaqa narsa talablar qo'ygan bo'lardim degan o'y bilan aytyapman. Inson avvalambor o'zini hissiyoti bilan jamiyatga keladigan foydani aralashtirmash kerak. Ya'ni hissiyotni aralashtirib olmash kerak jamiyatga. Shaxsiyatni aralashtirib olmash kerak. Ya'ni jamiyat bu jamiyat uchun kerakli narsami? Men uchun yoqmaydigan narsa. Yo bo'ldi, jamiyat uchun kerakli bo'lsa qilish kerak. Bu jamiyat uchun kerakli bo'lmaydigan narsa, lekin menga yoqadi. Shu narsani qilishim kerak. Yo'q, unda jamiyatga zararlimi qilmash kerak. Demak, shaxsiy hayotdan jamiyatni alohida qo'yadigan shart qo'yish kerak. Misol uchun shaxsiy o'zingni nima desak bo'ladi? menini qo'yib tur. Menini emas. Manfaatlaring, shaxsiy biz bilan ishla degan gap. Demak, shunday bo'ladi. Tushundik, siz bilan bir yo'ldamiz biz. Shuning uchun hozir gruppa ochib qo'yganmiz. Gruppada misol uchun bir ish qilishdan oldin shu gruppaga tashaladi. Hozir endi jali perfect nima deydi, zo'r ketmayapti-yu, lekin fikrlar bor. Hamma har xil fikr tashlaydi. Endi boshlanishiga baribir hali chalkashlik bo'ladi. Bittasi bu yoqqa tortadi, bittasi bu yoqqa tortadi. Lekin shu narsa yo'lga qo'yilgan. Faqat bitta odam fikr bilan ketib qolmasin deb turib, ko'pchilikning fikri tomonga yuraylik deb hozir komanda gruppa bor. Yaxshi, keyingisi.
jamiyatni boshqarishda shaffoflik va adolatni qanday ta'minlash mumkin deb o'ylaysiz? Mana ikkita prinsipal shaffoflik va adolatni ta'minlash uchun nima qilish kerak jamiyat? Shuni aytsanglar, misol uchun taklif sifatida kiritishimiz mumkin. Shaffoflik va adolatni ta'minlash uchun o'zi bu jamiyat boshida yaratilayotgan paytda ham Shahzodbek Cho'lak uzun post tashlaganda bo'layotgan ishlar hammasi shaffoflik bilan amalga oshiriladi. Misol uchun jamiyatga sarflanayotgan pullar bilsiz bo'limlar ochilgan, har bittasiga tashalib boriladi. Mana mancha suv mancha manga ishlatiladi. Shular yo'lga qo'yilishi kerak, o'zi qo'yilgan shekilli. Shu narsalar adolatlikda ta'minlash uchun aytganimdek e'lonlar, ya'ni qanaqa e'lonlar? Kimdirni pulini yeb ketdi yoki boshqa qildi, shuni kimligini, ya'ni bu shaxsini aniqlashtirish kerak. Ya'ni ommaga ketmasdan ali. Misol uchun yaqindaligi Teacher Azamni videosini ko'rib qoldimda. Ana ekologiya hokimini urgan hokim qamaldi, ekologiya nimasi uni ishi u tarafga hal bo'ldi ishi dedi-da. Kim deyapti? Ayt ashalik yuzini qoraytirib qo'yadi-yu. Kim deyapti? Ayt shuni bizga deyapti. Biz ham ko'raylik, balkim qo'shnim bo'lishi mumkin, balkim qarindoshim bo'lishi mumkin. Unaqalarga bu jamiyatda u bosim tushmasa, u narsani yuzini qoraytirib qo'ysa, ertaga boshqa qilib yuboradi. Bo'lib ham qorador narsaga bitta narsa qo'shimcha qilib ketaylik-da. Masalan, u narsa bilan men shug'ullanyapmanmi? Ashi bolalarni o'zi boshi bilan javob beraman deyapti. Pulni olgan ham bo'ldi, ketaman aka bu yerdan deyapti. Qizlar bilan yurgan, qizlar aka bu ishni boshqa qilmayman deyapti-da. Ya'ni kechirishlik, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ham bir marta kechiradida, to'g'rimi? Ikki martada Muhammadni aldadim demagan deydimi? Ya'ni aka bir marta kechirib qo'ysa yomoni yo'q. Ya'ni hozir u ish bo'lmayapti. Biron marta xiyonat qilgan bolalar endi qilmayapti. Endi qilsa, qo'pol qilib aytganda ketadi. O'zbekistondan ham uni tutib olamiz qanaqa qilib bo'lsa ham. Ya'ni hozir shaffoflikni olchamiz, qilamiz deb turib, birovni kelajagini buzib qo'ysa yaxshi emas-da. To'g'ri. Keyin monovi fondga yig'ilayotgan pullardan fond olib tashladik. Fond degan narsa yo'q. bo'pti, yordam qilinayotgan bolalarga aytmasdan qandaydirlarni bekitish kerak bo'ladi. Shularni ham hisobga olib qo'yish kerak. Nimaga desangiz, yordam so'rasam, men gruppada e'lon bo'lar ekan, hammaga deb qandaydir haligi tortinadigan odamlar bor-da. Ruhiyati shunaqa haligi ochilgisi kelmaydi, hammaga nima bo'lgisi kelmaydi. Yaxshi, bu yoqda demak taklifiga jicha qo'shimcha qilib tushuntirish berib ketaman. Demak, shaffoflik ta'minlash uchun ism sharif aniq aytilishi kerak deyapsiz. Misol uchun u rostdan ham gruppada ketganda ommadan ko'pchilikka ketib qolyapti-da, hali siz aytayotgandek yoki bo'lmasa boshqa O'zbekistonda bo'layotgan ishlarda misol ko'rsatdingiz-ku, mana u yo'nalishli vazirligi desa, Qoradog'ash vazirligida hammaga ketyapti, ismi aytilmayapti. Endi uni hozir bizda ochiqlash kerak-ku, lekin bizda unga vakolat yo'q. Chunki biz aytganimdek haligi sud emasmizda, biz mo ayb qilibdi deb haligi qila olmaymiz. Endi bizning ishimiz mana shunaqa odamlar bor ekan, ehtiyot bo'linglar yoki mana shunaqa odam sen eshitib turibsan, sen ehtiyot bo'l, biz sening ishlaringni bilib yuribmiz deb ogohlantirib qo'yish biz vazifamiz, lekin bizda hali uni bu aybdor degan haligidaqa qilish vakolati yo'q. Bu narsani bu savolni berishdan ham oldin shu narsa haqida o'yladim. Ya'ni siz rasm ismlarni oshkor qilib e'lon bergandan keyin balkim u militsiyaga arz qilib bemalol ishini u tomonga foydasiga hal qilish mumkin-da. Biz o'z qadriyat bilan hal qilyapmiz. Ya'ni biloldim bu narsani-chi aka anaqa ko'raylik, to'g'risi bu yerda yomon gaplar bor. Ya'ni qizlar ham, bolalar ham bor-da. O'zimizni mahallamizdagi bolalarni ham sharmanda qilaylikmi? Endi bir marta tavba qildi, bo'ldi. Hozir hech narsa qilmayapti-yu. Ikkinchi marta kechirish yo'q. Shunaqa prinsip bilan tursak yaxshi. Moliyaviy shaffoflik bo'yicha hozir yaxshi ishlar ketgan. Mana bu yoqda o'zini ehson loyihalari bor. Bu yoq ko'p shunaqa ishlar bilan shug'ullanadi, lekin e'lon qilmaydi. Men o'tgan safar iltimos qildim. Shuni qilgandan keyin misol uchun uni katta gruppalarda e'lon qilmaylik-da, shu o'zimiz kichkina gruppada hisob kitobini berib qo'yaylik. Qaydan nech pul yig'ildi, kim nech pul sarfladi, qayga ketdi, shuni chek ko'rinishda beraylik dedik. Bu yoq hozir buni yo'lga qo'ygan, cheklari bor, gruppaga tashlalyapti, bu yo'nalishda ham ketyapti. Endi u katta gruppada lekin e'lon qilinmaydi. Bu o'zimizda kichkina gruppa bor, shunga hissa qo'shganlarga. Endi boshqa odamlar ham unga qaydandir eshitib qolib turib hissa qo'shgan bo'lsa, kerak bo'lsa shaxsiysiga unga ham jo'natib beramiz. Mancha pul bor edi,
bu odamlardan yig'ildik mo'nga ketdi bu deb uni harakatlari ketyapti, mana yaxshi ketyapti. Endi keyingisi keng jamoatchilik orasida jamiyatning obro'sini oshirish uchun nimalar qilish kerak deb hisoblaysiz? Jamiyatni boyitish kerak. Men dangal qilib aytganda sifatli yoshlarni, kadrlarni olib chiqib keyin hech qachon qora mehnat bilan bozorimiz zo'r bo'lmaydi. Ilm bilan bo'lsa bo'ladi, ulamolar ham, katta ustozlar ham, masalan, dinimizdan boshida o'qidigan, ular o'qishlik bilan mana shunaqa sistema, ya'ni hamma, ya'ni bizga muxolif bo'lib turmasinda, o'zini oldida yurgan yoshlar yo bolalar bo'lsa, yan kelganlarni biroq so'z bilan ham o'qing uka, bizdaqa qora ish qilmang deb biroq gapirib qo'ysa, mana shu foydaliroq. Bizga boshqa tomonlama so'z aytsa mayli, qabul qilamiz. O'qishga ko'proq e'tibor berishimiz kerak, shunda rivojlanamiz. Jamiyatni fondini bekor qilib xato qilibsizlar. Nimaga desangiz, har bir jamiyat fondi bilan, moliyaviy nimasi bilan barqaror bo'ladi. Davlat ham moliyaviy sostoyaniyasi yaxshi bo'lsa, yaxshi turadi. Hozir endi bitta men aniqlaydi, bitta sabab bo'lyapti. Biz fond tiklanadi, yaqinda yana tiklanadi. Endi biz boshqacha usuldan bormoqchimiz. O'zi boshidan shuna qilaylik deb tashabbus bilan chiqildi. Misol uchun oldingi bo'layotgan ishlar shu SMS jo'natib pul to'lash vaqti keldi, shuni to'lab qo'ying degan mazmunda ketyapti. Xuddiki biz birovdan yalinib pul to'lagandek bo'lyapti. Endi bunaqa qilmaymiz biz. Qilayotgan ishlarni ko'rsatamiz, mana ishlar qilinyapti. Odam ancha pul yedi, tadbirda ancha bo'ldi, manaqa yaxshi ishlar bo'lyapti. Qo'shilsangiz qo'shiling, bo'lmasa siz ham hal bo'lyapti deymizda, haqiqiy ko'nglida borlar, o'zi qo'shiladi. Endi biz unga ya'ni yalingandek bo'lib yoshlarni yo'naltiringlar deyishimdan maqsaddan shuki, shu yo'naltirib qandaydir sohani egallab shu sohadan pul topishni boshlasa, jamiyatga u albatta yordam qiladi. Jamiyat fondi boyisa yana ham ko'proq odamga foydasi tegishini bu pul topishni boshlagan bolalar biladi. Fond baribir moliyaviy ahvol har joyda o'z so'zini aytadi. Tikkalash kerak, buni boyitish kerak. Bo'lib ham jamiyat a'zolari hammasi yoshda, foydalansa bo'ladigan, quvvati bor, 5-10 so'm yordam qilsa qiylanmaydigan darajada bolalar hammasi shunaqa deb o'ylayman. Yana qanaqa fikrlar bor? Nimalar so'ralmadi deb o'ylaysizlar? Qanaqa fikrlar ichinglarda qolib ketdi? Sizlarda Biz aytmoqchi bo'lgan narsalarimiz shu. Aslida endi pul topishga yo'naltirib qora mehnatdan chiqarsak yaxshi bo'lardi. Zo'r narsa. O'zi bizga ham maqsad shu. Ya'ni biza qiylanganimizni bilsin-da u yoshlar hammasi. Mana yoshi katta magistrda o'qib, nimada o'qigan bolalar hammasiga oson bo'lmagan. Qiyinchilik, mehnat kerak bo'lsa, olgan ilmini shu mehnat orqasidan ko'rsatib bera olmaydigan darajaga kelib qolgan. Psixologiyasi, olgan bilimi kuchli, lekin bu odam mehnat, stresslar bilan ko'rsatib bera olmaydigan darajaga kelib qolgan. Shunaqa bo'lib qolmasin yoshlar, pul topishga yo'naltirib nima qilsak, erkinroq fikrlaydi, fikrini ochiq oydin ayta oladi. Qora qiyin ishni ishlamagan odam qandaydir bo'lashcha erkinroq bo'ladi baribir. o'qigan bilan o'qimaganlar teng bo'ladimi deydi. aka o'zi jamiyatni boshida ham hali bir ikki yerda ham gapirdik, yana qaytarilyapti. Asosiy maqsad shu Koreyani ikkinchi Rossiya bo'lib qolishni olmoq. Faqat kelib ishlab, pul topib, qora ishni ishlab ketadigan joy bo'lmasin. Bu Koreyaga kuchli kandidatlar kelyapti. Tilni biladigan odam keladi. Bu qarasangiz 95-96% ishga emas, o'qishga keladi. Shunaqa yo'nalishdagi yoshlar. Shuning uchun ular doimiy, demak, shu komandani biriktirib qo'yish kerak. Shu faqat ishga birlashadigan emas, shunaqa tadbirlarga, musobaqalarga, ilmiy, bir-birini tortadigan, shunaqalarni ko'rib turadigan muhit yaratish kerak-da. Faqat ishga chiqib turib, hamma ishlaydi ekan bu yerda, qiladigan ishi faqat shu ekan degan bo'lmas kerak-da. Deydi, bu yerda aqlli bolalar bor ekan, zakovatlar bo'lar ekan deb. Matbuot kod manaqa ishchilari borib mana butun Koreya bo'ylab yaxshi bizneslarni yurgizgan nimalardan intervyu olib, shu bolalarga ko'rsatish kerak yoshlarga.
ular ham boshida arvaytni qilgan, keyin chiqib ketib tavakkal qilib qanchadir miqdor qiylanganini yo'lga tushib olguncha aytadi, kimdir shuni tushunib bilib oladi. Har qanday qanchadir miqdor qiylanishi mumkinligini tushunib tavakkal qiladiganini qiladi. Keyin shu yo'nalishda ham taklif ham bo'ldi, lekin sal men boshqacharoq fikr bildirdim. Misol uchun hozir jamiyatimiz ichida bolalar ham yomon bolalar emasda. Yomon bolalar. Misol uchun u ishdan to'g'ri haligi qora ishni ham qilyapti. Lekin u qora ishni deb o'zligini yo'qotib qo'ymaganda, o'qishini ham o'qiydi, kerak bo'lsa biznesini qiladi. Hali uzoqda yurgandan ko'ra deyapman. O'zimizni mana shu ichimizdagilarni ko'rsataylik. Mana Muhammadjonda orqasidan nechtasi ergashadi. Yana bir ikkitasini qo'yib qo'ysak, uni orqasidan ergashnadi. Foydagi yo'q odamni chaqirsam, u yarim soat motivatsiya berib ketadi-da, keyin u uyga ketadi, borib uni ertaga ko'rmaydi, esdan chiqib ketadi. Undan ko'ra har kuni o'zi yuzma-yuz ko'rishib tursin, hayot tarzini bilsin, nima ish qilayotganini bilsin. Ashunga qarab ergashsa ham bo'ladi deb birinchi o'zimizni tarkibga ham ergashtiraylik. Albatta, chunki unda hozir eng yaxshi ish qilayotganlar oshxona ochganlar, boshqa bo'lyapti. Men aytmoqchi bo'lganim, Koreya bo'ylab o'ta katta biznes qilayotgan bolalar bordi, boshqa yo'nalishlarda biz bilmasmiz, lekin indamay pulini qilib yaxshi biznes ishlarni yo'lga qo'yib olgan bolalar bor. Shularni borib baribir ancha-muncha Instagram, YouTube'larda bilishadi. Alohida ko'rsatuv tayyorlab, gruppaga tashlasa bo'laydir balki demoqchi. Bu narsani birinchi bor zakovat o'tkazgandan keyin o'zi mana shu 14-kuni zakovat qilishimiz kerak edi-da. Ya'ni uni hozir kuni aniq emas. Men ashinda 8 ta mehmon chaqirmoqchi bo'ldik. Uning ichida 4 tasi biznesmen, 4 tasi har xil yo'nalishda o'qiydigan talabalar ishlayotgan, o'qish sohasida ishlayotgan bolalar. Uning ichida o'zimiz shunchalik G'ayratbek, nimalar bor, Muhammad Yusuflar bor. Yaxshi o'qib, motivatsiya beradigan. Seulda yaxshi IT kompaniyalarda ishlayotgan Baxtiyorjon, keyin yana bir ikkita Surxondaryolik ukalar bor ekan. Shu bolalarni ham Muhammad Yusuf nimalarini ko'rsatib, yaxshi o'qib, nelegalga chiqmasdan chidagan, nimalar qilgan, chidash uchun qanaqa qiyinchiliklar ko'rib o'tgan, shu bolalardan ham nima qilib ko'rsatsak, yoshlarga yaxshi bo'ladi. Planda bor inshaalloh. Bo'ldi, boshqa fikrlar yo'qmi? Nima qilsa gap so'z olsa uni o'chirib qo'yib davom ettiraveramiz. O'zi hozir endi mana shu joyini ham nima qilishmasin, kesishib yubormasin-da. Ya'ni jamiyat ochiq, fikrlashmoqchi bo'lsa bemalol yarim soat, 1 soat vaqtinglarni ajratib kelsanglar bo'laveradi. Hamma taklif. Har xil fikrdagi odamlar bo'lsa, hammamiz o'zi qishloqi bolalarmiz. Gapirsangcha ovozimiz o'zgarishi mumkin, undan hech kim qo'rqib ketmaydi. Hammamiz odammiz. Asosiysi bir-birimizni hurmat qilib, biz bo'lsak inshaalloh yaxshi bo'ladi. Alloh xayrli qilsin. Hammalarga rahmat kelganlarga. Boshqalarga kutib qolamiz yana. Endi o'ta bir kuchli haligi tanqidiy, tahliliy fikr bildira oladigan odam bo'lsa, ashlarni kutamiz. Endi hozir bu ikkita mehmon chaqirdik, bular tanqidiy, tahlil tugul yaxshi tomonlarni ko'p gapirib qo'yishdi. Biz yaxshi rivojlansa xursand bo'lamiz. ko'rsak bo'lyapti-da akam. Mayli, Alloh xayrli qilsin. Rahmat sizlarga. rahmat, sog' bo'linglar. Siz bilan aloqadamiz, mediaga qo'shildingiz siz. Obatda bo'ldim.